Ya, assalomu alaykum, всем привет, ребята. Короче, mana, наконец-то avtobus Mercedes. Mana shu moshin yozda kiygan paytimda kelgandi. Mana, xudo xohlasa, yig'ilib, уже ancha tayyor bo'lib qoldi. Mana, bitdi ham desa bo'ladi. Xudo xohlasa, endi buni yanaga hafta, mana shu hafta deganim, yanaga hafta deyman, mana shu hafta topshiramiz. Mana, yaqin qoldi. Mana shu yerlarda lenalar краска bo'lsa, oynalar orasi. Mana shu bilan qarasizlarki, o, bu avtobusga qarang, zavodda zavod. Mana, yangi bo'ldi, yangi. Ana, topshiramiz, xudo xohlasa. Ana, bir sezon ishimiz mana shu.